Keluvdi. Siz? Ne? Kim ekan u? Zapa. Uyalmaysanmi otang tengi odam bilan bitta kvartirada? A? Qosh ko'zi qop-qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q tungi kapalak, esiz. Oh, Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi qizingiz tengi odam bilan bitta kvartirada? A? Puli go'sht deyman. Puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi Roza opa. Siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, a? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. E, topgan hunaringga sani. Причёска ni qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. Что за шум? В чем дело? Kim edi bu qari tullak? Guadalupani onasimi? Yo, bu хозяйка bo'lsa kerak, a? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola? Qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz парочка qo'ygansiz. Tavba qiling. E? Dada? Siz kim bilan? Guadalupani onasi bilan. Yo, necha xonali uyingiz, ona? Ha. O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi borda, ha? Ot go'shtidan, индейка lik, sirligi ham borda. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? E, bo'ldi qiling, e. Bu mani oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular mani oyim, bular mani adam, buvim bo'ladilar. A, dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldimi endi, qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, beradi, bermay qayerga boradi? Yo'q dada, bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkalla deb qo'ydim-ku. Ha, hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da. Amin. Voy, voy, voy. Ha, o'zim yig'ishtiraman, dadajon. Ya, kelin olganimiz esimizda yo'q. Qo'y, qo'y, qo'y. Endi kelin noto'g'ri tushunmaysiz. Bizni oilada qiz bo'lmagan. Mana shu to'rtta ho'kizdek ho'kizdek bolalarni onasi tug'ib o'lib ketgan. Shunga bolalar uy ishlarini o'zlari qilib o'rganib qolishgan, refleks. Qo'li ketib qolaveradi. Ha, mayli, o'zingiz yuving. Faqat idishlarni yog'lama qilib yuvmang, xo'p? Xo'p. Erta tong bilan, erta tong bilan dilnavo. Ya, kelin turdingizmi? Yaxshi, молодец. Bu qaynakalaringizni noto'g'ri tushunmang. Kecha aytdim-ku, qiz bo'lmaganiga bular ertalabdan turib ishlashga o'rganib qolishgan. Bizga dejavu bo'lib qolgan bu. Ha, sizga bir non yopdim, kulcha non. Shuni bir tishlab niyat qilib yesangiz, tug'iladigan o'g'lingiz o'g'il bo'lib tug'iladi. Ha, mayli, bering, o'zim supuraman. Ha, bering, xotiningni o'zi supuradi. Qo'y. San bor, qaymoq olib kel. O'g'lim, o'tini yaxshi yoqmabsiz. Non qizarmadi. Tappi yo'q. E, tappi qiling deyman-ku, o'g'lim. Onangiz yo'qligini bildiryapsiz, o'g'lim. Yo'q, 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 yaxshilab yo'q, ana qolib ketyapti. Ha, dada, nima qilyapsizlar? O'zim qilaman-ku. E, kelin. Endi noto'g'ri tushunmaysiz, siz kelmasingizdan oldin o'zimiz qilardikda shunaqa ishlarni. Endi bizga депиляция bo'lib qolganda bu ishlar. Ha, mayli, keling, o'zingiz qiling. Давай, yo'q. E, san chayasan, e, hayol surma. Uf, dadajon, ha, endi shuni qilmanglar, o'zim yuvaman-ku. Eh, kelin, noto'g'ri tushunmang. Endi bizda qiz bo'lmagan-ku. O'zimiz kirlarni yuvaverib, yuvaverib bizga западло bo'lib qolganda. Ha, bering, o'zim yuvaman. Ha, mayli, keling, yuving. Faqat Bavida yuving, xo'p? Bu rahmatli onasi o'lishidan oldin aytgandi. Faqat Bavida kirlarni yuvinglar degandi. Sababi oq kiyimlarni oqartirar ekan, dog'larni ketkazar ekan, allergiya chaqirmas ekan. Ha. Yig'lama, yig'lama. Onangni eslatdim, ha. Onangni eslatdim, ha. Igna kirib ketmasin, ehtiyot. I? Dadajon, nima qilyapsizlar? Eh, kelin, ko'rpa qo'yyapmiz. Yo-moyo. Qayni ukangiz yaqinda to'y-ku, shunga paxtasini almashtiraylik, бесплощадный bo'lib ketibdi. Ha, bering, o'zim qilaman. Ha, keling, keling, keling. O'zingiz qiling. Ehtiyot bo'ling, kelin. Hozir kelinlarni shunday qilib ishlatmasang, o'zidan bilib qilmaydi. Boshini jo'rtiga boshlab berasan, keyin o'zi xijolat bo'lgandan davomini davom ettirib ketadi. Yana nima ish qildiramiz? Kompot yopib turaylik. Banka yopib turamiz. Menga qara, san jo'rtiga bankalarni yuvib turasan, san крышка sini yopib turasan, man pomidor to'g'rayman, xo'p? Man nima qilay? San bunisida ko'rinmasdan turchi, qani, nima deydi? Bori qol, san boya onangni deb nimaga yig'lading? Onang o'lganiga ancha bo'lgan, san endi deysan, onangni ko'rmagansan. U onasini ko'rmagan, yig'lab yotibdi. Aliya, assalom, qarindoshlar. Topingizlar, biz Toshkent sutida. Mardonbek qo'ylarni olib kiribdimi? Qo'yingiz, jim turib turing, anaqa qilib turing. Ay, Toshkent sutiga keldik. Shunday chiroyli, ay, ko'zlar. Magic City. Ha, Magic City ekan. Kelingizlar sizlar ham, maylimi? Hozir rasmlarga tushaman, shunday jo'nataman. Voy, Osimjon, muncha mazza sizga e. Juda chiroyli joylarda aylanib yuribsizlar, ko'z tegmasin iloyim. Yo'l aylansang menga nima, so'qimlar. Undan ko'ra uyingni jiynashtirib o'tirsang bo'lmaydimi? Qayerga borsa videoga tashlaydi meni ichimni kuydirib. Minglarga kirib yuring. 40 mayizni yeganlarim, dunyo turguncha turing o'zimning jigarlarim. Sizsiz bu holim yomon. Onadan tug'ishganlarim, baxtimga bo'ling omon o'zimning jigarlarim. Voy, Osimjon, rasmlaringiz zo'r chiqibdi. Biz borgan joyga endi boribsizlar-da? Yonida svetofor bor. Qizil, yashil, sariq yonadi. Biz qachon bordik bu yoqqa? Hech qachon bormaymiz. Siz mana shunaqa sumarligingiz bilan man qishloqda svetofor ham ko'rmay o'lib ketaman man. Man shunaqa adashgan ko'r qizman man. Betingiz qursin, bordik deb qo'yavering. Kim ko'rib boryapti? Oltin boshing omon bo'lsin. Topganing dollar bo'lsin. Mana tashkillarda o'qitdi, qarang otasi. Restoranlarda o'tirg'izdi. Endi restoranlarga olib keldim. Bunday chikin narsalar olib keldim. Mana qarang. Mojitolar olib bergan. Ana, kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li shunday. Mana 1 million shot bo'libdi. Nima deysiz? Kimni o'g'li shunday, kimni o'g'li olib keladi shunaqa joylarga. Ey, Will, Toshkentga borib osh yeganini maqtayotibdi. Undan ko'ra manancha shashlik yemaydimi? Ana nima edi, temir darasiga tiqib shashlikmi, nima go'sht pishirarku, nima edi? Man qaydan bilay u nima u? Men ham bilmayman-da, videoda ko'rganman faqat. Ana, qarindoshlar, biz metrodamiz. Muncha salqin bu yer. Otasi, sharmanda qilmang. Biz yerning ostidamiz-ku, antenna yo'q-ku. Jinnimisan? Maniki Mobius sim kartasi. Yer ostida ham, tunnelda ham, metroda ham antennasi tikka-tikka turadi. Ularning yer osti stansiyasi bor-ku. Hozir biz rasmlarni jo'natamiz sizlarga. Toshkent satangda tushganmiz. Ota bo'lib, ota qadrin bilayapsiz. Ona bo'lib, ona dardin bilayapsiz. Ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling, siz ko'rishaylik, jigarlarim. Boshqa chidolmayman, chidolmayman. Ko'rishga ko'zim yo'q. Ненавижу. Gruppangizga ham, qarindoshlaringizga ham, hammasiga o'chirib tashlayman. Men gruppadan chiqib ketaman men. Gapirmang, gapirmang, gapirmang. Ya. Huvaydo Pakunili chart gruppadan chiqib ketdi. Ko'rolmagan. Men aytdim senga, ko'p maqtanmaylik dedim. Bu ko'tara olmadi. Orqasi yondi. Jigarlarim, ah meni. To'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, boshqa Hey, artist, o'chir. Selektorga kirishim kerak. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qiyo o'zi nima ishlar ekan? Davlat ishida ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Boshqa qilma o'yna kuyov o'yna. Bitta turqingizni ko'ray. Aptizdi deng. Ya, xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman. Bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi дежурство ni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona, duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada, duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlat ishida indamang. Yo'ling bexatar. Ey Xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-chi aka. Voy, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ya, Ohangaronga, Ohangaronga. Uylanmas ekan, andan ya. Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Hozir boraman, hozir boraman. Xo'p, qo'ying. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobiuz edi. Yangi orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga bir yil bo'ldi, yangilik yo'qmi? Yangilik qayerda bo'ladi? Mana gargaminingiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Qo'llaringdan sharbaman.